Assalomu alaykum barchaga. Xayrli kun. Akalar videomizni ham boshlab oldik. Xudo xolasa ko'rishlar mumkin. Yana 45 sm bo'ldi. Soy toshidan foydalanyapmiz. Hozir tog' toshi yo'q ekan. Shundan soy toshidan tushirib shundan qo'yapmiz. Bu ham yaxshi, barakali bo'lyapti. Bir kamas tushirilgan. Bu birinchi xona, mana oshxona ham bu ikkinchi xona. Xudo xolasa bu 7 mishli apalavka olib kelganmiz. Mana shu yergacha 20 ta apalavka. Ertaga yana bitta siljitib. Mana bu betonni ustiga dabavka qo'yapmiz, eski betonni ustiga. Armaturalar bilan bir-biriga svязка qilib ketamiz. Xudo xolasa yaxshi chiqyapti. Qo'yilib bo'lgan va holatini ham video qilib tashlab qo'yaman. Qanaqa chiqqanini mana ko'rishlar mumkin. Akalar 3 xona edi bu. Mana 2 xonaga deyarli yetib qoldi. Az qoldi. Apalavkamiz tugab qolgani uchun bu yoqqa bir marta silsilsak yetib qoladi, xudo xolasa. Tagini kavlab chiqarib olganmiz. Rahmat akalar barchaga.